Hech bo'lganda bitta akamizga yana ishlarni bitirib berdik, chiroyli qilib. Labolari o'zi yangi ekan. Hop. Нержавейка dan qilib berdik, aka. Чётко qilib, mana ko'rib turganingizdek, orqa tomonlari, yonbosh tomonlari, hamma joyi bir xilda kesilgan, teshilgan. Mana bukilishlarni bir ko'ring. Дуга mizni ham qo'yib berdik. Bular tent pent kerak emas ekan, shundoq yurar ekanlar. Poliga bitta rezinka tashlab olasiz. Aka, xizmatimizdan rozimisiz? Kamchilik yo'q, a? Maslahat berasizmi? Чётко qilib, чётко qo'yamiz. Bo'ldi. Mashinalari ham o'zi чётко ekan, mana аккуратный qilib. Ha. Gap yo'q. Боковой lar mana yonadiganlardan qo'yib qo'ygan ekanlar. Bizada o'zi tayyor mana pollar bo'ladi. Ha, tunikadan bukib, tayyorlab qo'yganmiz. Kelsanglar, shundoq qo'yib beramiz buni mana. Количество si bor. Hamma komplekti tayyor. Lekin bu akam bundan заказ qildilar.